Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sezib turganingizdek yana alokaziya gullari haqida gaplashamiz. Bugun alokaziya Red Secret haqida emas, alokaziya Jacqueline haqida ham emas. Bugun yangi mehmonimiz alokaziya Silver Dragon haqida gaplashamiz. Qarang qanaqa chiroyli. O'tgan safar videoroligimda aytgan edim, endi meni alokaziyadan hech kim to'xtata olmasa kerak, har xil sortidan topib kelsam kerak degandim. Mana sizlarga gapimni isboti. Juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan gul, juda chiroyli, bargini qarang qanaqa qattiq bargi. Xuddi karton qog'ozga o'xshaydi. Rangini aytmaysizmi? Rangi mentol. Bilmayman qanaqa deb ta'riflashga ham tilojisun. Qarang qanaqa xoshiyalari, qanaqa xuddi chizib qo'yganga o'xshaydi. Tumli rangda bo'yab qo'yganga o'xshaydi. Yashil emas, mentol rangda. Bargini orqa tomonini qarang qanaqa chiroyli. Xullas, go'zallikka gap bo'lishi mumkin emas. Bugun bu gulimiz meni gullarimni safiga qo'shiladi. Tadadadam, ikkinchisi ham bor. Bularni bugun tuprog'ini almashtiraman. Tagidan detkachalar uyg'onishni boshlagan. Mana bunda ham bitta detkacha bor. Agar ajratish kerak bo'lsa, ajratamiz detkachasini. Ajratish kerak bo'lmasa, qoldiramiz. Xullas, bugun bularni tuproqdan chiqarib olib, lichuzaponga ekaman. Xuddi mana bularni ekkanimdek qilib ekib olaman. Lichuzaponga fitilni polif qilib ekaman. Demak, boshladik. Buni tuprog'ini chiqarish uchun salafanchasiga to'kib qo'ya qolaman. Bismillahir rahmonir rahim. Ham uxodlari haqida gaplashamiz. Ham birdaniga tuproqlarni almashtiramiz. Qarang qanaqa chiroyli tomiri. Faqat kokosli chipsini o'ziga ekilgan ekan. Juda ham qattiq, ya'ni quruq holatda. Menimcha bu holatda tuprog'ini ajratishimiz ozgina qiyin bo'ladi. Urinib ko'raylik, agar juda ham gulimizni tomiriga ziyon berib qo'yadigan darajada, tomirlarga shikast berib qo'yadigan darajada ajratish qiyin bo'lsa, bugunchalik qoldiramiz. Yoki bo'lmasa suvga solib ozgina yumshatishga qo'yishimiz kerakmi? Menimcha suvga qoldiraman. Keling mana shuni qiynamasdan suvga solib qo'yay. Ozgina yumshagandan keyin ajratib olaman tuprog'ini. Qani bunisini ham ko'raylikchi. Oy-bo. Qastomonga ketgan endi bu tomiri. Buni ham tomiri shunaqa. Juda ham zo'r holatda turibdi. Faqatgina zarar berib qo'ymaslik uchun suvga solib qo'yaman ikkalasini ham. Boshqa iloji yo'q. Keyin davom ettiraman videoni shu joydan. Va nihoyat keldim desam. Buni tuproqdan ajratish menga oson bo'lmadi. Bu jarayonni sizlarga ko'rsatishga umuman sabrim yetmadi. Endi kartoshkachalar qilishni boshlabdi mana. Qolgan tomirlari juda ham qiynalib ketdi tozalagunimcha. Juda yopishib ketgan ekan tuproqqa. Shuning uchun ko'rsatib o'tmadim. Oldim tuprog'ini suvga botirib qo'ydim. Undan keyin suvda yuvib oldim. Iloji boricha kartoshkalarni zararlantirmaslikka harakat qildim. Endi bilmadim qanchasi qoldi, qanchasi ketdi. Xudo biladi endi uni. Bittasini tomirini ham sindirib oldim. Chunki ozgina ilinib turgan ekan mana shu joydan. Mana shu yerga ilinib turgan ekan. Sindirib oldim. Buni ham alohida ekib qo'yaman.
Xullas, nima bo'lsa bo'ldi. Endi tagida detkachalari ajratib bo'ladigan darajada emas ekan. Mana ko'rib turganingizdek, shu holicha qoldi. Stakancha ovolaman. Ipcha ovolaman. Fitilni palev qilish uchun fitilni palevni ipini o'tkazib olaman. O'tkazishim qiyinroq. Перчатки. Озгина и пнукотарамас. Лечу за помну оламас. Navchi boricha ipni tik holatda saqlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana endi yotqizamiz ipchamizni. Ustidan yana ozgina tuproq qo'shamiz. Tuproq deyapman, nimaligini o'zlaringiz tushunib olasizlar. Birinchi o'rinda mana shuni ekmoqchiman. Tomiri juda ham uzun. Iloji boricha tomirini o'rab olamiz. Zararlanmasligi uchun. Shu holatda ekishimiz kerak bo'ladi. Endi iloji boricha sizlarga ko'rinadigan qilib ushlayapman endi qo'ldan kelguncha. Bismillahirrohmanirrohim. Gulni stakanchamizni o'rtasida ushlashimiz kerak. Mana bunday holatda bo'lmaslik kerak. Buning uchun endi cho'pchamizni yordamga chaqiramiz. Sekingina. Shunday qilib joylashtirib olamiz. Tomirlar bilan tuproqni orasida havo qolmaslik kerak. Mana bunday ochiq holatda bo'lmaslik kerak. Tuproq bilan yopilish kerak. Mana bu tarafda ham havo qolgan. Yana ozgina lichuzaponda boshlasak bo'ladi. Faqat bitta narsa o'ylantirib qoldi. Mana shu yerda eski bariglardan qolgan shunaqa xas cho'pchalari bor. Mana shuni olib tashlaganimiz yaxshi. Keyinchalik chirish boshlanmasligi uchun.
Hozir 2 nimcha e'tibor qilmabman, hozir ko'rib qoldim. Unchalik ko'p emas, lekin baribir olib tashlaganimiz yaxshi shu mana shu joyini. Chiqarayotgan detkachalari, kartoshkachalari tuproqni tagida qolgani yaxshi. Bittasini ekib oldik. Endi bitta stakan tanlaymiz. O'tiramizamiz stakanimizga va to'yintirib suv beramiz. Fitilni palevimiz ishga tushib olguncha. Shunaqa suvda saqlaymiz. Undan keyin boshqa tuvakka o'tkazib olamiz mana. Birdaniga changlari ham tushib ketdi. Va fitilni palevimiz ham ishga tushib oladi. Qachonki to'liq nam holatda bo'lsa ipimiz o'shanda suv yetkazib bera oladi. Agar quruq holatda bo'lsa, suv yetkazib bera olmaydi. Shuning uchun to'yintirib, suvga bo'ktirib olamiz. Oddiyroq qilib aytganda. Endi mana bu stakanga o'tkazamiz. Bunga ozgina suv solamiz va mana shunday joylashtiramiz. Xuddi mana shunday joy qolish kerak. Tuproq bilan suvni orasida, stakan bilan suvni orasida joy bo'lish kerak. Mana shu suv ip orqali suv borib turadi. Bu bo'ldi. Endi ikkinchisini ham xuddi shunday qilib ekib olamiz. Mana hozirgi xatoimni takrorlamaslik uchun mana shu qurigan barikchalarni olib tashlayman. Qorayib turgan joylarni. Perchatkada ozgina noqulay ishlash. Lekin perchatka kiymasangiz ham bo'lmaydi. Eng kichkina razmerni olsaman perchatkani, shu ham katta menga. Bunga ham ip o'tkazib olamiz. Meni dastimdan kolgotkalar ham qolmaydi. Hech narsani qoldirmayman. Bitta shunga teginmayotdim, shuni ham olib chiqardim, qarang. Shunaqa holatda. Yotqizamiz ipimizni. Bilasizmi, ozgina uzunroq qilib, ko'proq tuproqni tagida namlik ko'proq ushlash uchun mana shunaqa holatda yotqizsa ham bo'ladi. Zarari yo'q. Mana kamgina tuproq soldik. To'g'ridan to'g'ri ipimiz gulimizni tomiriga tegib qolmasligi uchun ozgina yopib olamiz. Endi buni tomirini ham xuddi shunday o'rab olishimiz kerak.
Mana bunisini ham ekib oldik. Endi suv olamiz. Endi mana bu stakanga qirg'izamizda bunga ham suv berib olamiz. Mana shu qo'limiz ozgina qimirlab turibdi. Sal chuqurroq qilib ekdim. To'yinib ichib olguncha suv soldim. Endi esa toza suvimizga solamiz. Mana bo'ldi, bunisi ham ekildi. Hozir ozgina tartibga keltiray buyurni. Mana o'rtoqlar, chiroyli qilib ekib oldim. Xudo xohlasa endi oldingidan ko'ra yaxshiroq bo'lib o'sadi degan umiddaman. Menda alokaziya gullarini 3 xil sorti bo'ldi. Hozircha xudo xohlasa yana ham chiroyli sortlarini topaman degan umiddaman. Bundan o'zimga 2 ta ekib oldim. Chunki juda ham yoqib qoldi menga bu gul. O'zimga 2 tani olib qolishni ma'qul deb bildim. O'zimni juda ham yaxshi ko'raman desam. Qarang, bir-biridan chiroyli, bir-biridan chiroyli. Naqa go'zallik. Aytib o'tishim kerak, bundan yana menda 1 ta dona bor. Sotuvga qo'yaman uni. Kimga kerak bo'lsa, Telegram kanalimga murojaat qilishlaringiz mumkin. Va sizni uyingizda ham shunaqa chiroyli alokaziya silver dragon paydo bo'lishi mumkin. Hurmatli kuzatuvchilar, shu bilan videoroligimni yakunlasam ham bo'ladi. Xudo xohlasa, bularni kelajakda qaysi tomonga o'zgarganini ham ko'rsatib boraman. Lampalarni tayiga qo'yaman. Har kuni sprey qilaman. Hozir ham ipenda sprey qilib qo'yaman. Ipenlik suv tayyorlab qo'ygandim. Bu gulimizga juda ham yaxshi ta'sir qiladi. Hammasiga sepib qo'yaveraylik. Stressga tushmasligi uchun yordam beradi. Yuqori namlikni yaratib beraman har kuni, chunki alokaziya gullari o'ta yuqori namlikda yaxshi o'sadi. Mana. Mazza qilib cho'milib olishdi. Endi bularni lampani tayiga jo'nataman. Xudo xohlasa, keyingi natijalar bilan ham ko'rsatib, tanishtirib boraman. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing va keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.